Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Munaqqash piyolalardagi tillarang sharob qo'yilganicha turar, kumush barkashdagi kabob sovib qolgan. Buning hammasi ustodning esidan chiqqan. Ustod xayolotning tubsiz ummoniga cho'mgan edi. Nihoyat u chuqur tin olib, "O osiy bandalar, bandalar" deb qo'ydi. So'ng "Tolib ilmlar orasida ishonchli yigitlar topilurmi?" deb so'radi. "Topilur ustod. Topilsa muddaoga o'taylik Mavlono." Mirzo Ulug'bek kaftini ala qushchining tizzasiga qo'yib, ko'zlariga tikildi. "Ehtimol eshitgandir sen, Movarounnahr osmonini qora bulutlar qoplamoqda. Shahzoda Abdullatov Jayxundan o'tib, Kishga yaqinlashib kelmoqda. Bugun Dorul Saltana Samarqand ham xavf ostida turibdi. Eshitgandir sen?" "Eshitgan men ustod, ammo nahot sulh salohning chorasi topilmas. Agarchi siz shahzodaning gunohidan o'tsangiz..." Mirzo Ulug'bek toqatsizlanib, "Hayhot" deb xitob qildi. "Agarchi masala shahzodaning gunohlarini kechirmoqda bo'lsa, yurt osoyishtaligi yo'lida men sulhdan bosh tortmas edim. Ammo sen shahzodani bilmaysan hali. Bilmaysan." Mirzo Ulug'bek o'rnidan turib ketib, xonani bir aylanib chiqdi. "Maqsad ne edi?" dedi u to'xtab. "Ha, seni bu dargohga chaqirmoqdan muddaom shuki, 40 yil saltanat tebratib orttirgan boyligim, rasadxona va kutubxonam, bitilgan va hali nihoyasiga yetmagan risolayu kitoblarim barchasi sening qo'lingdadir. Alqissa bu xazinani johil gumrohlardan, mahdud mutassiblardan asrab qolmoq yolg'iz sening ixtiyoringdadir. Ammo..." Mirzo Ulug'bek qo'llarini ko'ksida qovushtirib, shogirdiga sinovchan tikildi. "Ammo esingda bo'lsin, ko'p xatarli yumush bu. Bilaman ustod. Bilsang ham o'ylab ko'r ali." Ali qushchi qizarinqirab kulimsiradi. "Nahot faqirdan shubha qilursiz ustod?" "Yo'q, agar shubha qilsam bu sirni ochmas edim ali. Ammo sening umringa zavol bo'lmoqchi emas men. Zero aqli qosir johillar ilm ahliga tishlarini qayrab yurganidan xabaring bordir." "Bor." Ali qushchining esiga yaqinda Mozori Kalonda ro'y bergan mudhish bir hodisa tushdi. Ulug'bek madrasasining 20 chog'lik talabalari og'ir xastalikdan keyin vafot etgan bir mullavachchani dafn etgani Mozori Kalonga borgan edilar. Ular tobutni ko'tarib qabriston qo'rg'oniga yaqinlashib qolganlarida darvozadan bir guruh murid va darvishlar qurshovida janob Nizomiddin xomush chiqib keldi-yu, qo'lidagi naqshinkor asosini havoda silkitib, "Daf bo'l!" deb baqirdi. "Bul diyonatsiz hoki dargohi mukarramni makruh qilur, makruh!" Ali xushchi bilar. Mozori Kalon masjidining mutavallisi bo'lmish bu kalondimoq osiy banda ko'pdan beri shayxul islomlikni da'vo qilib kelardi. Ammo niyatiga yetolmay, qovurilib yurgan bu jaholat bandisi so'nggi ilinchlarda fitnachi amirlar to'dasiga qo'shilib, ustodga qarshi zimdan ish olib borardi. "Xo'sh, nechuk o'ylanib qolding ali?" "Esimga anov mutassib mutavalli janob xomush tushdi." "Ha, bul hazrat ko'pdan beri men bilan zimdan olishib kelur. Go'yo men ilm ahlini ulug'lab, ulamolarni kamsitar ermish men. O'zing bilursen ali, men hech qachon bul yumushni qilg'on ermas men. Din peshvolarini hamisha boshimga ko'targan men. Bul johil hazrat ersa, uning olishmog'iga sabab shayxul islom bo'lmoq. Tamom va salom." Ali qushchi negadir bir sapchib tushdi. Mirzo Ulug'bek uning tepasida hamon qo'l qovushtirib turar, horg'in ko'zlari qisilgan edi. Ali qushchi yuragini muzlatgan sovuq vahimani haydab, "Ustodning farmoni shogird uchun amri vojibdir" dedi. "Puxta o'yladingmi? Keyin pushaymon chekmaysanmi?" "Ustod..." "Balla." Mirzo Ulug'bekning ko'zlaridagi sinovchan ifoda iliq mehr bilan almashdi. "Qani, ortimdan yur. Senga ayta turgan yana bir so'zim bor." Mirzo Ulug'bek ruparadagi salomxona eshigini ochib, ichkariga kirdi. Thank you.
To'riga quyma tilladan yasalgan o'ymakor kursi o'rnatilgan salomxona nimqorong'i edi. Shiftdagi oltin qandilda nechundir bir nechtagina sham yonar, bu shamlar shulasida lojuvard koshinlar bilan qoplangan devorlar, qubbasimon shiftdagi nozik bezaklar qandaydir xazin tovlanib, xonaga allaqanday sirli bir ruh baxsh etgan edi. Ali xushchining esiga beixtiyor sohibqiron atalmish Amir Temur tushdi. Bu sirli nimqorong'i xonada to'rdagi quyma tilladan yasalgan naqshinkor taxtda bir mahallar sohibqiron o'tirgani ko'z oldiga kelib, vujudi jimirlab ketdi. Go'yo xonada uning notinch ruhi hokim. Bu ruh go'yo uning suyukli dargohiga ali qushchiday faqir bir allomaning kirib kelishidan norizo edi. Mirzo Ulug'bek poygakka cho'kkalab ohista, ammo kishining dilini ravshan qiluvchi hazin tovushda uzoq tilovat qildi. Keyin xorg'on tebranib o'rnidan turdi-da, devorga tutilgan surmarang ipak pardani yulqib ochdi. Parda ochilganda bir kishi zo'rg'a sig'adigan, raxlariga mis tasma qoqilgan kichikroq eshik ko'rindi. Mirzo Ulug'bek belidagi serbar kamariga osilgan kalitni olib, eshikning qulfini jaranglatib ochdi. So'ng qubbasimon tokchadan bitta sham olib, ala qushchiga uzatdi. Ikkinchi shamni o'zi olib yoqdi-da, kifti bilan eshikni itardi. Po'lat qoplangan zalvorli eshik asta g'ichirlab ochildi-yu, qorong'i bo'shliq ko'rindi. Mirzo Ulug'bek yarim bukilib eshikdan qorong'ilikka sho'ng'idi. Uning orqasidan kirgan ala qushchi zimziyo quduqni ko'rdi. Dimog'iga mog'or hidi gup etib urdi. Mirzo Ulug'bek bir qo'lida sham, bir qo'li bilan quduqning sirpanchiq devorini paypaslaganicha tek pilla poyalardan pastga tushmoqda edi. Nihoyat u quduqning tagiga yetdi chamasi, yana bir eshikni ochib, yertolaga o'xshagan xonaga sho'ng'idi. Bu devorlari qora marmar bilan qoplangan, shifti past, torgina chorsi xona bo'lib, ichi muzday sovuq edi. Xonaning to'r burchida to'rtta po'lat sandiq turar, sandiqlar og'ir zanjirlar bilan temir qoziqlarga bog'langan edi. Sovuq go'rga o'xshagan bu tosh sag'anada ham o'sha sirli ruh hokim, go'yo sandiqlar ortida. Shamlarning zaif shulasi yoritolmagan zimiston burchaklarida kimdir bor, kimdir qahrli sukut bilan ularni kuzatib turardi. Mirzo Ulug'bek ko'zlarini yumib va boshini egib bir lahza turdi. Tilovat qildi chamasi, lablari pichirlab yuziga fotiha tortdi. So'ng ruparadagi katta po'lat sandiqning qulfiga kalit solarkan, ala qushchiga qarab, yordam ber degan ma'noda imo qildi. Sandiqning qopqog'i shunday og'ir ediki, ikki kishilashib arang ko'tarishdi. Qopqog' jaranglab ochilishi bilan g'ira-shira xona go'yo charaqlab ketdi. Katta sandiq yal-yal yongan olmos, lal, yoqut, inju, zabarjat va yana qandaydir nafis tovlangan qimmatbaho toshlar bilan limmolim edi. Mirzo Ulug'bek toshlardan bir hovuchini olib, hayrat bilan tikildi. Toshlar ko'k, qizg'ish, yashil va firuzarang nur taratar, bu nurlar bir-biriga qo'shilib, kamalakday ajib bir manzara kasb etardi. Bag'dod va Qohira xazinalaridan keltirilgan, dedi Mirzo Ulug'bek o'ychanlik bilan. Bobom Amir Temur Sulton Boyazidni tor-umor etganda olib qaytgan o'ljalari. Lekin hazar qilmag'il. Aslini surishtirsang, fuqaroning mulkidir bu. Undan bir xalta olg'il. Ali qushchi hayrat bilan ustodiga qaradi. Bularni ne qilaman, vallomat? Senga boylik kerak emas, buni bilaman. Ammo bu duru javohirlarni boya men aytgan yaxshi tilak yo'lida ishlatursen. Mirzo Ulug'bek shunday deb sandiqdagi toshlarni bir chetga surdi. Yarim qorong'i xona yana ham yorishib ketdi. Toshlarning tagida quyma oltinlar yaltilladi. Yum-yumaloq qoliplarga qo'yilgan oltinlar xuddi to'ntarilgan piyolalarday sandiq tagiga qator terilgan edi. Mirzo Ulug'bek tillalardan bittasini olib, qo'lida salmoqlab ko'rdi. Naq uch qadoq kelur dedi. Bular jannatmakon bobomning menga qoldirgan ulushidir. Men o'z ulushimni jahongirlik emas, saltanatni obod qilmoq, madrasalar qurib, ilm-fan rivojiga sarf etmak niyatida edim. Endi ham shu niyat yo'liga sarf bo'lg'ay. Thank you.
Mirza Ulug'bek sandiq ostidan qalin qizil charm xaltacha olib, piyoladay-piyoladay quyma oltindan 10 tasini sanab oldi. Keyin kaftlarini to'ldirib, 5-6 hovuch javohirlardan soldi-da, ala qushchiga yuzlandi. "Ol." Ala qushchi charm xaltani sandiqdan olib yerga qo'ydi. Xalta zilday og'ir edi. Mirza Ulug'bek xayolga tolib soqolini tutamladi. "Fil haqiqat, sen bu tillalarni ishlatmoq yo'lini bilmassen," dedi u ancha sukutdan keyin. "Lekin bularni tangaga almashtirmoq lozim bo'lsa, Hoja Salohiddin zargarga murojaat qilg'il. Zotan zargar bilan uning o'g'li Mavlona Muhiddinga ham salomim, ham uzr ma'zurimni yetkazgil. Toki bu mushkul ishda suyangan bir tog'im sen bo'lsang, bir tog'im Mavlona Muhiddindir. Shahzodaning gunohini kechirgay, salomimni yetkazgil ala." Bosh ustiga ustod. Mirza Ulug'bek sandiqning qopqog'ini yopar ekan, "Qolgani Shahzoda Abdulazizning ulushi bo'lar," dedi-da, go'yo bu gapi uchun ala qushchidan uzr so'raganday qo'shimcha qildi. "Bilasen, Shahzoda nogiron, qalbi majruh." Ustoz Jayxun bo'ylarida qo'shin tortib turgan mahalda Samarqandda qolgan Shahzoda Abdulazizning munofiqliklari esiga tushgan Alaqushchi, "Oh ustoz, ustoz," dedi ichida. "Nechun bu farzandingizga qattiq mehr qo'ydingiz? Sizning boshingizga tushgan barcha nadomatlarga shu farzandi arjumandingiz sabab emasmi? Siz uning jismini nogiron, qalbini majruh deysiz. U bo'lsa, o'rningizga Samarqandda qolganida sarkardalaringizni ta'ziq ostiga oldi. Amir Ibrohimbek o'g'lini qatl qildirib, barcha lashkarboshlaringizni sizga qarshi qo'ydi." Mirza Ulug'bek go'yo ala qushchining fikrlariga tushunganday ohista xo'rsinib qo'ydi. "Men o'zimdan qo'rqmayman ala. Haq taolo inom etgan umrni yaxshidir, yomondir o'tkardim. Bu noraso dunyo lazzati shunchalik bo'lar. Ammo pushti kamarimdan bo'lgan bu farzandimning taqdiri ne bo'ladi? Og'a-ini bir-birini ne qiladi? Buni o'ylasam yuragim eziladi. Zero uning jismi nogiron, qalbi majruh ala." Ala qushchi go'yo ustodiga gustoxlik qilganday tuyulib, uning g'amgin chehrasidan ko'zini olib qochdi. "Bas, Tangri taolo o'zi mushkulimizni oson qilgay." Mirza Ulug'bek sandiqning qulfini ildida shamni qo'liga olib, oldinga o'tdi. Salomxonaga chiqqach, ala qushchiga yuzlandi. "Ko'ksaroydan bu javohiratni olib chiqqaningni hech bir kimsa bilmasligi darkor," dedi u. "Belbog' bilan belinga ikki qator qilib tugib ol." Ala qushchi bosh irg'ab ustodiga tikildi. "Kaminadan tag'in ne tilaysiz ustod?" Mirza Ulug'bekning ko'zlari qisilib, chehrasida o'ychanlik aralash shiddatli bir ifoda paydo bo'ldi. "Bor tilagimni boy aytdim. Men o'zimning chin boyligim deb toju taxtni emas, ilm ma'rifat yo'lida qilgan xizmatlarimni, bitgan asarlarim, to'plagan ilm xazinasini bilurman. Bu bebaho xazinaning taqdiri sening qo'lingdadir ala. Bu xazina butkul mavaraun nahr, ehtimolki butkul bashariyatning boyligidir. Mabodo Haq taolo bandayi ojizni saltanatdan mosuvo qilib, elda xurofotki avjiga minsa, bu xazinani bo'lg'usi avlodlar uchun asrab qolmoq sening gardaningdadir. Ehtimolki uni tog'larga olib chiqib, aniq bir joyga yashirursen. Ehtiyot shart, shu bugundan usta topib, 10-15 po'lat sandiq yasatib qo'ymoq maqbul bo'lar. Angladim ustod." Mirzo Ulug'bek qo'llarini shogirdining yelkasiga qo'ydi. "Haq taologa shukrkim, o'z pushti kamarimdan bo'lgan farzandlarimdan yolchitmasa-da, senday shogird ato qildi." Mirzo Ulug'bek qaltiragan qo'llari bilan ala qushchini quchoqlab peshonasidan o'pdi. Ala qushchi nechundir yana o'sha iliq bahor kunini esladi. Ko'z oldiga nimjongina oppoq chol, jannatmakon ustoz Qozizoda Rumiy keldi. Chol ham xuddi Mirzo Ulug'bekka o'xshab peshanasidan o'pgani, yuziga tekkan oppoq mayin soqoli yodiga tushib, ko'ngli erib ketdi. "Billoh, faqir ham Allohga shukr qilamankim, sizday mehribon ustoz ato qildi." Ali xushchi beixtiyor ko'ziga yosh oldi. "Taqdir boshqa yo'lni ixtiyor etganda kim bo'lar edim?" Mirzo Ulug'bek yirik tilla uzuk taqilgan shahodat barmog'i bilan ko'z yoshlarini artib to'satdan shikasta ovozda. "Men sendan abadul abad rozi men," dedi.
Agarchi didor ko'rishmoq nasib etmas, rozi bo'lg'ay sen o'g'lim. U bu kun ikkinchi bor ala qushchini o'g'lim dedi. Faqir ham rozi men ustod, to'obat rozi men. Ustod bilan shogird ko'z yoshidan tillari lol, qattiq quchoqlashganlaricha jimgina qotib qoldilar. Mirzo Ulug'bek ala qushchini pastki oshxonagacha kuzatib qo'yib, ovchilik o'ljalari bilan bezatilgan xonaga qaytib kirdi. Bu muazzam saroydagi son-sanoqsiz xonalar orasida Mirzo Ulug'bek shu keng osuda xonani ko'proq xushlar edi. Salomxonada o'tirib charchaganida, saltanat ishlari ko'ngliga tekkanida, aksariyat shu xonada o'tirib xordiq chiqarar, mutolaa va mushohada lazzatini surar edi. Xonaning to'ridagi xontaxtada kumush barkashlarga solingan kabob va patirlar, nozik munaqqash piyolalarga qo'yilgan boda qanday bo'lsa, shunday turardi. Mirzo Ulug'bek kursiga o'tirib, bir huplam sharob istagida piyolani qo'liga oldi. Lekin shu payt marmar zinalarda gurs-gurs oyoq tovushlarini eshitib, piyolani joyiga qo'ydi. Xonaga tund yuzlik saroybon kirib, bosh egdi. Bobo Husayn Bahodir qani ayt kirsin. Mirzo Ulug'bek so'zini tugatmagan ham ediki, ostonada kecha kechga chopar qilib yuborilgan suyukli navkari Bobo Husayn Bahodir ko'rindi. Novcha, xushqomat, xushsurat Husayn Bahodir qo'l qovushtirganicha poygakka tizza bukdi. Boshidagi uchlik dubulg'asi ostidan oqqan shiq-shiq ter tomchilari yuzini yuvib, qop-qora soqol mo'ylovlariga tomchilar, mis savut tagiga yashiringan keng ko'kraklari temirchining bosqoniday ko'tarilib tushib turardi. Mirzo Ulug'bek rangi o'chib o'rnidan turdi. Nechu gungday qotib qolding, so'zla. A'lo hazratlari, af etsinlar, siz Shahriyori falak iqtidorni xushnud qiladirg'on xabar keltirmadim. So'zla, baqirib yubordi Mirzo Ulug'bek. Kech qo'ldan ketgani aniqdir, vali ne'mat, qala dorug'asi Amir Kamoliddin kech kalitini shahzodaga qarshiliksiz qo'sh qo'llab topshiribdir. Amir Arslon qaydadir? Amir Arslon o'z lashkari bilan dovonda turibdir. Mirzo Ulug'bek qo'llarini orqasiga qilganicha xonani bir aylanib chiqdi. Uning ko'zlari qisilib, burun kataklari pirpiray boshlagan, jahpaylari turtib chiqqan qoramtir yuzida butun vajohatida shafqatsiz bir ifoda paydo bo'lgan edi. Sukut cho'zilib ketgach, saroybon Husayn Bahodirni sekin turtdi. Husayn Bahodir tomoq qirib, "Siz hazratimning farmonlariga tayyormen" dedi. Mirzo Ulug'bek boshini ko'tarib, uyqusizlikdan qizargan ko'zlari bilan navkarga qaradi, lekin navkarini ko'rmadi. Xayoli boshqa yoqlarda kezib yurardi. Ne deding? Ha, subhidam lashkar tortib yo'lga chiqamiz. Ot anjomlar shay bo'lsin. Farmoni Humoyun amri vojibdir on hazratim, va lekin bir arzim bor. So'zla. Arzim shuki, cherik yig'sak. Cherik? Fuqaro sizga sodiqdir, vali ne'mat, ijozat etsangiz 5-10 ming cherik yig'ar edik. Mirzo Ulug'bek soqolini tutamlab uzoq o'tirdi. Keyin ohista bosh chayqab, "Yo'q" dedi. "Lashkar bas kelmagan joyda cherik ne qiladi? Bor, damingni ol." Saroybon bilan Bobo Husayn Bahodir orqalari bilan yurib chiqib ketishdi. Mirzo Ulug'bek sharob to'la piyolani qo'liga olib, bir ko'tarishda sipqarib tashladi. Hayhot, uning so'nggi umidi ham chil-chil sindi. U shahzoda Abdullatovning katta qo'shin bilan Jayxundan o'tib, kechga yaqinlashayotganini bilsa-da, bu mustahkam qala unga jang-jadalsiz taslim bo'lishini kutmagan edi. U Amir Kamoliddinga ishonar, uning qala kalitini shahzodaga qarshiliksiz topshirishini sira kutmagan edi. Chunki uni o'zining eng sodiq amirlaridan biri deb o'ylardi. Bas, Amir Kamoliddinki sotqinlik qilgan ekan, endilikda kimga inonmoq, kimga suyanmoq darkor? Esiga beixtiyor bobosining bir gapi tushdi.
Amir Temur Hirotda. Bog'i jahonda Shohruh Mirzo bilan suhbatlashib o'tirib, o'g'lining qaysi bir amirning sodiqligi to'g'risida aytgan gapiga zaharxanda bilan kulgan edi. Bu amirlarga inonma o'g'lim. Ularni sodiq bo'lsin desang, qilichingni ilgingda mahkam ushla. Dar haqiqat, mana salkam 40 yil Movarounnahrga saltanatli shoh bo'ldi. Muruvvatli, fuqaroparvar podshoh bo'lishga urindi. Butun iqtidori va salohiyatini shu davlat, shu el osoyishtaligiga sarf qildi. Ammo bugun boshi nadomatda qolganda dardini aytadigan na bir habibi, na bir tabibi bor. Taqdirning qanday o'yini ekan kim uning boshi malomatdan chiqmay qoldi. Yo al-qasosil minal haq. Bobosi Amir Temurning qonli qilmishlari uchun taqdir undan o'ch olmoqdami? Yo shafqatsiz Xuroson yurishida uning ixtiyoriga qarshi to'kilgan qon uchun Haq taolo uni o'z mehri shafoatidan mosuvo qildimi? Buni o'ylashi bilan otasi Shohruh Mirzo vafotidan keyin Hirotga borganida ro'y bergan bir voqea esiga tushib, vujud-vujudigacha jimirlab ketdi. Juma kuni edi. Mirzo Ulug'bek Hirotga kirishi munosabati bilan barcha din peshvolari, arkoni harb va arkoni davlatlar masjidi jomiga yig'ilgan edi. Mirzo Ulug'bek Hirotning ayon va boyonlari qirshovida madrasai Shohruhiyadan chiqib, qiblagohi qurdirgan qalandarlar xonaqosidan o'tayotganida soch-soqoli o'sib ketgan majnun sifat bir darvesh paydo bo'ldi-yu, xuddi zikr tushayotganday g'alati harakatlar qilib, bejo ko'zlarini o'ynatib, uning yo'lini to'sdi. Oldinda borayotgan suvorilar darveshning ustiga ot soldirib, uni yo'ldan haydashga urinishdi. Lekin Mirzo Ulug'bek imo bilan ularni chetlatib, darveshning arzini eshitishga moyillik bildirdi. Shunda telba darvesh juldur jandasiga osilgan qo'ng'iroqchalarni jaranglatib, g'alati qishanglaganicha Mirzo Ulug'bekning oldiga keldi. U og'zi ko'pirib, zikr orasida alla nimalarni gapirar edi. Darvesh g'uldirab gapirgani uchunmi, Mirzo Ulug'bek uning so'zlariga arang tushundi. Telba devona, uning sarkardalari Hirot tevaragidagi qishloqlarnigina emas, hatto yo'qsillar va gadolar xonaqolarini ham talon-taroj qilganidan so'zlar, bu ish uchun Allohning qahriga duchor bo'lishini bashorat qilardi. Mirzo Ulug'bek o'zini eshitib-eshitmaganlikka olib, jadallab o'tib ketdi. Lekin o'shandan beri telba darveshning mudhish bashorati esidan chiqmaydi. Mana hozir ham o'sha manzara yodiga tushib, etlari jimirlab ketdi. Ha, bu mashum Xuroson yurishi uning boshiga ko'p savdolar soldi. Boshda uni bu yurishga da'vat etgan amirlar esa zafariyatsiz urushdan keyin undan yuz o'girib, zimdan choh qazish payiga tushdilar. Lekin ne chora? Otasi Shohruh Mirzo vafotidan so'ng pokiza ruhi Ravzai Rizvonda masrur bo'lg'ay. Volidai mehriboni Gavharshod begimning kirdikorlari tufayli Hirot saroyida nizo nifoq avj olib, beqiyos saltanat xavf ostida qoldi. Mirzo Ulug'bek ko'zini yumib, boshini sekin chayqadi. U volidai mehriboniga nisbatan ko'nglida iliq bir tuyg'u uyg'otishga harakat qildi. Lekin ko'z oldiga uzun bo'yli, ko'k ipakdan keng ko'ylak kiyib, boshiga ko'k ro'mol o'ragan, qo'lidan tasbehi tushmaydigan kalondimoq bir xotin keldi. U qosh ko'zlari qop-qora, qiyg'ir burun, xushsurat xotin bo'lsa ham farishtasi yo'q, chehrasi sovuq ayol edi. Bobosi Amir Temur Ko'ragoni shahodat sharobini ichgandan beri Gavharshod begim bu kiyimni ko'k ipak ko'ylagi bilan ko'k ro'molini tashlamas, go'yo sohibqiron uchun to o'lguncha motam tutgan. Shu bilan bu dunyo ishlaridan qo'l yuvib, u dunyo g'amiga o'tgan edi. Hayhot, Amir Temur Alloh rahmatiga yo'l tutib, Xuroson taxtiga Shohruh Mirzo o'tiribdi hamki, Gavharshod begim toju taxtni o'z qo'liga oldi. Saroyni johil gumrohlar ila Haqoni Saidni ko'rolmaydigan badxohlarga to'ldirib yubordi. Hirot fisqi fujur uyasiga aylandi. Shohruh Mirzoni chalg'itib, Saidlarni qatl qildirgan, shahzodalar orasiga nizo tushirgan suyukli nabirasi Alauddavla bilan Abdulatifni bir-biriga qayrab solib, qatlu qirg'in chiqargan ham evoh, shu volidai mehriboni Gavharshod begim bo'ldi.
Bu fitnayu xunxorliklardan ish chiqmagach, o'z o'g'li Mirzo Ulug'bekka Shohi Sharir degan nom taqib, Shahzoda Abdullatovni qayrab soldi. Shahzoda esa Naqshbandiylar jamoasining rahnamosi janob Nizomiddin Xomush yangliq din peshvolarining domiga ilinib qoldi. Xurofot botqog'iga botib qolgan bu johil ulamolar. Ilgari Mirzo Ulug'bek taxtida muqim o'tirgan mahalda ular tishlarini tishlariga qo'yib bo'lsa ham chidab yurishgan edi. Lekin Mirzo Ulug'bek Xoroson yurishidan mag'lub qaytdi hamki, darhol bosh ko'tarib chiqishdi. Mirzo Ulug'bek inongan lashkarboshlar esa yuksak rutba, shon shavkat va zeb zinatga o'ch bu amiru umaro esa faqat taxt sohibi kuchda turgan mahalda yo'q, qo'l qovushtirib turadi. Saltanat sal tebransa, darhol yuz o'giradi. Kimningki qilichi o'tkir, ular shunga xizmat qiladi. Thank you.